Qarindoshlar, Samarqand shaharidan Ozod akam kelganlar. Bizdan 2024-yil Damas'chani xarid qildilar. Bitta tomosha qilinglar. Damas'chamiz bosib o'tgan masofasi 20 ming. Bir qo'l minilgan moshin. Краска lar родной, toza, чехол, полик, gaz ballon, hamma narsasi qilingan. Faqat diska o'zini заводской 12 diska ballonda. Topilachi akamga ushbu mashinani nechi pul qilib berdik? 6150 dollarga. E? 6050 bo'ldimi? 6050 bo'ldi. 6050 dollarga. 6100 qo'ygan edik. Akam sunnatiga bironma o't dedilar. 50 dollar pul o'tib berdik. Shunday. Mana shu toychoqchani. Xudo xohlasa, aka, yaxshi kunlaringizga Xudoyim. Mening moshin tomosha qildingiz, sizga yoqdimi? Yoqdi, yoqdi. Men bergan pulimdan siz baraka toping. Siz berayotgan moshindan men baraka topib, inshaalloh haydab, Xudo xohlasa yana kelasi safarlarga kelib bitta emas, ikkita, uchta mashinalar olib ketish nasib ro'za aylasin, iloyim. Rahmat Xudo xohlasa. aka, yaxshi kunlaringizga mening. Baraka toping. Rahmat.